Assalomu alaykum, hurmatli deputatlar, hurmatli yig'ilish qatnashchilari. Bugungi sessiyani chaqirishimizdan maqsad Jonajon shahrimiz, azim poytaxtimizni toza, ozoda, ko'rkam shaharga aylantirishdir. Siz hurmatli deputatlarimiz bilan fikrlashib, aniq yo'nalishlar belgilab olishdir. Sessiya raislarini iltimos qilamiz, bu asosiy masala hisoblanganligi uchun biroz vaqtimizni cho'zib bersangizmi? Biroz davom. Xabaringiz bor, joriy yilning 24 noyabr kuni hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev aholini rozi qilish, ularni yashash sharoitlarini yaxshilash, shuningdek obodonlashtirish, ko'kalamzonlashtirish ishlari bilan tanishish maqsadida Toshkent shahriga, jumladan Shahrixon tumaniga tashrif buyurdilar. Tashrif davomida davlatimiz rahbari mahallalarda amalga oshirilayotgan obod mahalla dasturi va yashil makon umummilliy loyiha doirasida olib borilayotgan ishlar bilan tanishdilar. Bevosita aholi bilan muloqot qildilar. Ommaviy axborot vositalari orqali barchangiz guvoh bo'ldingiz. Davlatimiz rahbari aholi xonadonlariga kirib, ularning yashash sharoiti bilan qiziqdilar. Xonadon egalari bilan yaqindan suhbat qurdilar. Bu shaxsimda ko'rsatilmagan edi, to'satdan kirib o'zim gaplashaman deb aytdilar. Shuningdek, prezidentimiz qator ijtimoiy soha obyektlarini ham ko'zdan kechirib, farzandlarimiz ta'lim tarbiya olishlari uchun yaratilgan shart-sharoit bilan ham tanishdilar. Hurmatli deputatlar, albatta amalga oshirilgan va oshirilayotgan ishlarimiz yutuqlarimiz sanaladi. Ular o'zimizniki. Lekin shu bilan birga tan olishimiz kerak, yo'l qo'ygan xato va kamchiliklarimiz ham yetarli ekanini davlatimiz rahbari yaqqol ko'rsatib berdilar. Nafaqat ko'rsatib berdilar, balki ularning yechimini bo'yicha aniq yo'nalishlar va vazifalarni belgilab berdilar. Xususan yashil makon, umummilliy loyihasi va obod mahalla dasturini amalga oshirishda yo'l qo'ygan qator va xato kamchiliklarimizni izohlashga so'z ham yo'q. Xabaringiz bor, davlatimiz rahbarining qaroriga ko'ra yashil makon umummilliy loyihasini tatbiq etish hamda daraxtlarni ekish, parvarishlash va ko'kalamzonlashtirish tizimini samarali tashkil etish maqsadida dolzarb 40 kunlik e'lon qilindi. Loyiha doirasida 2021 yil kuz va 2022 yil bahor mavsumlarida 1 million daraxt tashabbus doirasida daraxt va butik ko'chatlarini ekish bo'yicha boshqaruv va tashkilotlar kesimida dastur ishlab chiqarildi. Shu jumladan 203 ta ko'chalar va 19 ta markaz maydonlarga 101600 dona manzarali daraxt va buta ko'chatlari ekiladi. Tuman hokimliklari tomonidan 575 ta mahallada bo'sh yer maydonlariga daraxt va buta ko'chatlarini ekish bo'yicha chora-tadbirlarni rejasi ishlab chiqildi. Dasturlar, chora-tadbirlar albatta qog'ozda juda ham chiroyli va salmoqli, lekin uni amalga oshirishda ayrim mas'ullarda fidoilik, vatanparvarlik, shijoat, o'z shahriga yashayotgan mahallasiga mehr-muhabbat tuyg'usi yetishmayapti. Davlatimiz rahbarining daraxt ekib qo'yilgan, lekin daraxt ko'chatini bunaqa tarzda ekishni mensimaslik deyish mumkin. Nomiga tiqib qo'yilgan, davlat nima uchun daraxt ko'chatlariga shuncha pul beryapti? Nima uchun mahallalar haftada bir kun o'zi yashaydigan uy atrofini yig'ishtirishga chiqmaydilar? Bir qavatda yoki bitta hovlida qancha odam bor o'zi? Bugun biz qurgan mahallalardagi holatni bir yilda bir marta ham qaralmagan. Qanday qilib shu aholida jonajon yurtimizni yuqori ma'lumotlarga olib chiqishimiz mumkin? Jamoatchilik nazorati kerak bizga. Shahrixon katta tuman, boshqa tumanlarga namuna bo'lish kerak deya kuyunib ta'kidlaganlarni bizning ishimizga berilgan baho deb bilaman. Biz hurmatli prezidentimizning ushbu so'zlaridan xulosa qilishimiz kerak. Yo'l qo'yilgan xatolarimizni bartaraf etish choralarini ko'rishimiz lozim. Bu yo'nalishda ishimizni tubdan qayta chiqamiz. Bu borada biz amaliy ishlarni boshlab yubordik. Jumladan Toshkent shahri va tumanlarida ishchi guruhlar tuzilib, mahallalarni birma-bir o'rganib, aniq manzilli chora-tadbirlar belgilayapmiz. Tasdiqlangan grafik asosida Uchtepa tumanida o'rganishlar o'tkazildi. Bunda mahallalar, ko'p qavatli uylar va ularga tutash hududlar tozaligi, ko'kalamzonlashtirilganligi, irrigatsiya tizimlarining ishlashi va boshqa masalalar joyida mutasaddilar ishtirokida o'rganildi. Xato va kamchiliklarga yo'l qo'yilganligi uchun bir nechta mas'ullarga nisbatan keskin choralar ko'rishga majbur bo'ldi. Xususan Toshkent shahar obodonlashtirish boshqarmasi boshliq vazifasidan ozod etildi. Shuningdek, Uchtepa tuman hokimining qurilish hamda kommunal masalalar bo'yicha o'rinbosarlari ham lavozimidan ozod etildilar. Tuman hokimiga esa qayfsan berildi. Hududlarni o'rganib chiqdi. Bir narsa ayon bo'ldiki, yerlik va ko'p xonadonli uylar joylashgan mahallalardagi muammolar bir-birlarini aslo takrorlamaydi. Ko'p xonadonli uylar joylashgan mahallalarda uylarning tutash hududlari, irrigatsiya tarmoqlari, bolalar maydonchalari, yo'laklar, uylar, yer to'lalar chiqindidan tozalanmagan. Chiqindilarni belgilanmagan joylarga tashlash hollari va ming afsuski yuqori qavatlardan tashlab yuborish hollari ham oddiy holga aylangan.
insonlarning uyida kerak bo'lmagan barcha anjomlari ko'chalarga uloqtirib tashlangan. Daraxtlarga shakl berilmagan, sug'orilmagan, yangi ekilgan nihollar qarovsiz holda qolgan, o'z holiga tashlab qo'yilgan. Kuzgi xazon rezgi davrida hosil bo'lgan xazonlar yig'ilmagan va o'z vaqtida olib chiqilmagan. Hududlarni supurish maqsadida mas'ul xodimlar ajratilmagan. Ajratilgan bo'lsa ham qog'ozda bo'lib, haqiqatda bu xodimlar faoliyat yuritmaganlar. Bu ishlarga mas'ul bo'lgan xususiy uy-joy mulkdorlari shirkatlari tomonidan yuqoridagi muammolarni panja ortidan qaralgan, ularni bartaraf qilish choralari ko'rilmagan. Ko'p xonadonli uylarda yashovchi fuqarolar bu masalalarga e'tiborsizlik bilan qaradi. Vatan ostonadan boshlanadi. Mening mahalla, mening uyim. Mahalla vatanning bir bo'lagi kabi ming yillik tushunchalarni aslo unutib qo'ymoqdilar. Hatto hafta yoki oyda bir marta bo'lsa ham fuqarolar tomonidan ota-bobolarimizdan qolgan udum, anida hasharlar uyushtirilmagan. Hurmatli deputatlar, yuqoridagilardan kelib chiqib, azim Toshkentimizning ozoda va pokiza saqlash maqsadida quyidagilarni o'zingizga vazifa qilib belgilab olishingiz lozim. Toshkent shahrida obod mahalla va dasturi va yashil makon umummilliy loyiha doirasida olib borilayotgan obodonlashtirish, ko'kalamzonlashtirish, aholiga qulay sharoit yaratish maqsadida xiyobonlar tashkil etish, daraxt ko'chatlarini ekish, ularni parvarish qilish bo'yicha ishlarimizni jadallashtirishimiz lozimdir. Yuqoridagi holatlarni bartaraf etish va o'z navbatida maishiy chiqindilarni belgilangan joylarga olib borib tashlashlari, sanitariya qoidalariga rioya qilishlari, ayniqsa yoshlarimiz tarbiyasida ushbu masalalarga e'tiborli bo'lishlari fuqarolarimiz ongiga singdirib borishimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Ushbu masalalarga aholi befarq bo'lmasliklari uchun tushuntirish va targ'ibot ishlarini olib borish siz deputatlar va mahalla faollarini roli kattadir. Buning uchun barcha mahallalarda olib borilayotgan ishlarda nafaqat boshqarma tashkilot xodimlari, balki hududda istiqomat qiluvchi aholining faolligini ham oshirishni zarur deb bilaman. Tasavvur qiling, har bir xonadondan fuqarolarimiz farzandlari bilan kamida 4tadan ko'cha teksa, bu tashabbuslar 2-3 yildan so'ng shahrimiz yashilligi ekologiyasiga qanchalik ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Ko'p qavatli uylar oldidagi betartib panjaralar va o'zboshimcha o'ramalar, panjaralarni bartaraf qilish, xazon rezgilaridan tozalash, to'planib qolgan maishiy va boshqa turdagi chiqindilarni olib chiqib ketirishda nazorat ishlarini kuchaytirish zarur. Buning uchun xususiy uy-joy mulkdorlari shirkatlari tomonidan ko'p qavatli uylar atrofini tozalash ishlarini sifatli va o'z vaqtida amalga oshirish ustidan jamoatchilik nazoratini kuchaytirishimiz lozim. Shu bilan birga mulkchilik shaklidan qat'iy nazar, takrorlayman. Shu bilan birga mulkchilik shaklidan qat'iy nazar barcha korxona, boshqarma, tashkilot va idoralarning o'z ichki hududlarida va tutash hududda obodonlashtirish, ko'kalamzonlashtirish hamda yashil makon umummilliy loyihasi doirasida ko'chatlar ekish, mavjud daraxtlarni parvarishlash, shakl berish ishlariga har kuni 1 soatdan vaqt ajratilsa, shahrimiz ozodaligi va ko'rkamligi yanada ortadi. Bu ishlarni targ'ibot qilishda, kerak bo'lsa ularni ushbu ishlarga safarbar etishda siz deputatlik huquq va vakolatlaringiz yetarli darajada. Hurmatli yig'ilish qatnashchilari, shahrimizda yana bir dolzarb muammo borki, u ham bo'lsa noqonuniy o'zboshimcha qurilishlarni amalga oshirish, yer maydonlarini noqonuniy egallab olish kabi masalalardir. So'nggi kunlarda shaharda bunday noqonuniy qurilishlar ko'payib ketgani, bu esa aholining haqli e'tirozlariga sabab bo'layotgan hech kimga sir emas. Bunday qurilishlarni bartaraf etish maqsadida sud idoralariga murojaat qildik. Sud tomonidan qabul qilingan qarorlar ijrosini ta'minlash yuzasidan bugungi kunda barcha tumanlarda noqonuniy o'zboshimcha qurilgan bino inshootlar bartaraf etilmoqda. Bundan kim ko'proq aziyat chekmoqda? Albatta, o'zimiz, fuqarolarimiz va tadbirkorlarimiz. Chunki ushbu binoni va inshootni qurish uchun qancha mablag' sarflangan edi. Ammo qilinayotgan ishni noqonuniy ekanligini qonun ustuvor bo'lgan jamiyatda bunday o'zboshimchalik yo'l qo'ymasligini bilmaydi yoki bilmaganga oladilar. Bu yo'nalishda ham biz aholiga doimiy tushuntirish targ'ibot ishlarini olib borishimiz, hududimizda, mahallamizda olib borilayotgan barcha qurilish ishlarini amaldagi qonunchilikka asoslanib olib borishni kerakligini nazoratga qattiq olishimiz lozim. Bunda har bir deputat, rahbar, mahalla raisi, shirkat rahbari, mas'ullar o'z mas'uliyatini his qilgan holda fidoyligini namoyon etishlari lozim. Hurmatli deputatlar, yig'ilish ishtirokchilari, bugungi murojaatdan kelib chiqib, barchamiz o'zimiz uchun to'g'ri xulosa chiqarib, vazifalarni aniq belgilab, kelgusida bunday xato kamchiliklarni takrorlamasligimiz muhim. Prezidentimiz boshchiligida barcha sohalarda jadallik bilan olib borilayotgan islohotlar, ularning natijasi, aholi roziligi va inson qadri uchun ekanligi bajarayotgan ishlarimizni baholashda bosh mezon bo'lib qolishi zarur.
E'tiboringiz uchun rahmat.